Bu mana bu o'simliklar nimadi bu? Haqiqatan ham ushbu o'simlikni siz ekkansizmi yo boshqa kishi ekkanmi? Siz o'zi ekkansizmi? Taqiqlangan ekinlarni o'zingiz ekib parvarishlagansiz, to'g'rimi? Qashqadaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati xodimlari tomonidan xavfsiz va sog'lom yurt tezkor profilaktik tadbir doirasida Ko'kdala tumanida o'tkazilgan tezkor tadbirda tarkibida giyohvandlik vositalari bo'lgan ekinlarni qonunga xilof ravishda yetishtirish bilan bog'liq holat aniqlandi. Chorvador mahallasida yashovchi 2001-yilda tug'ilgan Turgunov olimning yashash xonadoni xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda, yashash hovlisida 335 to'p taqiqlangan kannabis giyohvandlik o'simligini qonunga xilof ravishda ekib, yetishtirib kelayotganligi aniqlandi va ashyoviy dalillar protsessual tartibda hujjatlashtirib olindi. Mazkur holat yuzasidan Ko'kdala tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov guruhi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 270-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Xavfsiz va sog'lom yurt tezkor profilaktik tadbiri mamlakatimiz bo'ylab davom ettirilmoqda.